Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Mana bu yerda mana gazoblok ishlab chiqarish uskunalari. Kim mana shunaqa gazoblok, penoblok ishlab chiqaraman deganlar, mana shunaqa gazoblok uskunalarni xarid qilib, bemalol mana shunaqa gazobloklar ishlab chiqarsanglar bo'ladi. Endi gazoblok komplektida o'zi nimalar bo'ladi deganlar uchun mana bunaqa suv yonkisi. Ha, ko'ryapsizlar, bunaqa suv datchiklari, o'zi shlankalari, mana обратный si, tentlari, hamma yoq bilan suv motorlari ham yaxshilaridan mana qilingan. Pastda 1 tonnalik, tepada 110 litrlik shablon. Konteynerdan yasalgan, bemalol tagiga o't yoqsa bo'ladigan variantida. Manaqa qoliplar. Har bittasiga mana to'rttadan oshiq moshoqlar qo'yilgan. Shu qolipdan ikki dona bo'ladi. Hozir bu yerda ikki dona qolip turibdi, ustma-ustma qo'yilgan va manaqa universal резка si. Xohlasangiz 10lik, xohlasangiz 20lik kessa bo'ladigan. Va manaqa мешалка si. Hozir bu 220 ga montaj qilib qo'yilgan. Xohlasangiz 220, xohlasangiz 380 ga ishlaydigan qilib beriladi. Mana yaxshi holatda мешалка lar, mana краник lari ham yaxshilardan qo'yilgan. Shunaqa мешалка si va arrasi bo'ladi. Mana uni turibdi, xuddi shunaqa arrasi. Shu bir komplekt gazoblok apparatimiz joyida 1500 dollar, доставка lar shu adresga qarab kelishilgan holatda. Manaqa minisi barcha turlardan bor. Mana ko'ryapsizlar, bog'larda ham komplekt, qo'shimcha qoliplar, mana мешалка lar ham yetarlicha bor. Ko'ryapsizlar. Mana suv. Qoliplar ham mana. Zaxiramiz bor. Заказ qilasiz, tez fursatda yetkazib beriladi. Unaqa bir hafta, 10 kun, bir oy degan narsalar bo'lmaydi. Uzog'i 3 kun ichida yetib boradi. Mana bu gazoblok mini qoliplari, mini gazoblogi mana shunaqa qoliplarda qo'yiladi. Hozir bu yerda to'rtta qolip. Bu penoblok qolipi. Endi mana penoblok uskunalari. Penoblok uskunalarini mana har xil assortimentlarimizdan bor. Yevro qolip deysizmi, обычный qolip, mana hammasidan bor. Endi komplektda o'zi nimalar bo'ladi deganlar uchun manaqa penoblogi yevro qoliplari. Yevro deyilishiga sabab mana ko'ryapsizlar, har bir полоса larda profillar qilingan, усиление qilingan. Mana har bitta qolip oltitalik bo'ladi, резьба lik, hatto taglarida ham bunaqa profillari bo'ladi. Shu qolipdan 3 dona bo'ladi. Раствор бочка ni qo'ygan. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqa kompressor, mana mikser yonida turibdi, ko'ryapsizlar. Pulsatorlari ham bor. Bunaqa пена generatori, лоток i, kolonnasi, salkam 1000 ta penoblok yetadigan пена si va manaqa раствор бочка si bo'ladi. Bir komplektimizda mana shu uchta qolip, пена generator, kompressor, mikser, pulsator, лоток, tumba, salkam 1000 ta penoblok yetadi. Yani пена si bo'ladi. Bu joy vodiy bo'ylab 850 dollar, O'zbekiston bo'ylab 900 dollar. Обычный komplekt nari yevrodan farqi belida bu bir qatorlik bo'ladi. Mana bu yerda заказ ga bunda ham hamma narsasi, пена generator, kompressor, mikser, pulsator, shlanka, umuman barcha narsalardan bor. Xohlasangiz mana заказ ga belida ikki qatorli profilli komplektlar ham qilib berilaveradi. Kimga mana shunaqa penoblok ishlab chiqaraman deganlar, bemalol ekrandagi raqamga aloqaga chiqsa, O'zbekiston bo'ylab olib borib quyishlarni o'rgatib, mahsulotlar qayerdan olishi, qanoq tayyorlanishi, hamma yo'g'ini yo'lga qo'yib beramiz. G'isht tashish uchun manaqa aravalar bor заказ ga, katta пена generatorlar заказ ni, o'ntaradigan бочка lar, o'zi o'ntarsa bo'ladigan manaqa бочка lar, manaqa mini пена generatorlar, xohlaganlar uchun mana лоток, tumba deysizmi, barcha turlaridan bor. Mana пена lar, Xitoy порошок i. Yevro qoliplari ham hammasi резьба li holatda bo'ladi. U mana iplik turib ana bo'lganiga e'tibor bermaysizlar. Endi ko'tarib bu yoqqa bu yoqqa siljish uchun qulayroq bo'lgani uchun ip holatida turibdi. Endi ko'pchilikda xomashiyolari nima deganlar uchun, penoblogi o'zini xomashyolari, asosiy xomashyosi gips, sement, suv, пена. Пена degani ko'pik degani. U пена oddiy bunaqa idish yuvadigan gel. Shu narsadan tayyorlanadi. Shu narsa пена hisoblanadi. Пена lari endi tayyorlanishlari hamma yoq o'rgatib qo'yiladi. Shu narsalardan penoblok chiqadi. Endi gazoblok xomashyolari muammo emasmi deganlar uchun, gazoblok xomashyolari ham вообще muammo emas. Uni xomashyolari alyuminiy pudra, kauchukli soda, 60 gradusli issiq suv, sement, qum ketadi. Mana 220 da bunaqa kulchati knopka qilib qo'yilgan bo'ladi. 380 da mana bunaqa avtomat qilib qo'yilgan bo'ladi. Bemalol ekranimizdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab ishga tushirib beramiz olib borib. Kanalimizga a'zo bo'lib, like bosishni unutmang.